Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar va Johir 18 obunachilari. Yaxshimisizlar? Bugun sizlar bilan Hello, reaksiya guys. videomizda ko'rishib turibmiz. Gapirmayman men, qachon gapiraman? Вот это поворот! Gapiring. Gap bermas ekan-ku, o'zini videosi ekan deb turib, endi gap bermasa kerak edi. Ko'ryapsizlarmi? SMC kibrda, qaranglar, gap bermayapti. Hello guys, hello guys. SMC'ni qadrdon obunachilari, hammalarga salom. Bugun mana taklif qilishibdi, bugun reaksiya qilamiz. Чётко reaksiya. Ketdi bo'lmasa, birinchi videomizda. Qanaqani? Em cima da cama, botando a G4, puxando o cabelo, botando a gelado. Eu Metro menda bu? Sem ele já Metro tá ekan, ha. safado, novinho, bandido, tá Tushunmayman. Nima bo'ladi? Shunda bu birinchi o'ringa chiqqanmi? Qanaqadir region Men bo'yicha? metroga umuman tushunmayman. Mana Tushunadiganlar bo'lsa tushunmayman. yozsin kommentga. Da, metro o'ynaydiganlar bo'lsa kommentga yozaveringlar, bu nimani maqtangan hozir? I pastida ham polniy o'zbek. Mayli, shuncha birga chiqibdi, gap yo'q. Keyingisi bo'lmasa. É o brabo da putaria. Queima no queima, queima no queima. Я вообще. Uy. Nima qilgan? Best prinsip. Videolar. To'xtang, Bratan, boshdan ko'raylik. Viktor. Uy, Daraxtga bir silashib turayotganmi? Вообще через ketib daraxt. qolgan. Через ketgan u. Bratan legenda. Gap so'z yo'q, bratan. Mujik, mujik. Jigarlar, sizlarga Telegramda katta konkursimni taklif qilaman. Bu konkursda nimalar qo'yilgan? 4100 yil, bir balo, bir balo sovg'alar, xullas mana ko'rsanglar bo'ladi. Mana qaranglar, mana Telegramga o'tamiz. Xullas mana Telegramga kommentariyadagi ссылка orqali o'tganinglarda mana bu yerda закрепленный chat turibdi mana. Закрепленный chatga bosasizlar. Bosganinglarda mana mana shunaqa post chiqadi. 3 ta kanal bor. Uchalasi ham o'zimniki. Bittasi Instagram. Obuna bo'lasizlar ham qatnashish bossanglar, sizlar botga olib o'tib ketadi. Bo'ldi, shu qatnashyapsan deyapti, chunki men obuna bo'lib bo'lganman hammasiga. Shunaqa qilib qatnashyapsanglar bo'ladi, jigarlar. Konkursda hammaga omad. Videoni davom etamiz. His way out of the blue. He's got new Bu happy. They're stacked. Kompyuterdagi PUBG Turnirmi? menimcha. Over here, they're Da. jump scouting essentially. Mobile Oh, emasda bu. no. We've seen Oh, it before. Beanie, this Da. can't be. The beautiful grenade. He finds Oy. three. Beanie from Oy, Virtus bla. Pro will get three. Turnir ekan temboli. Kompyuter PUBGdagi yana bir litso bu ko'rgan bo'lsangiz. Первое лицо. FPP. Kompyuter PUBGga ham tushunmayman. Unda ham yozsin biladiganlar bo'lsa. Atak Lekin- uchtasini ikki xilda hozir bitta hayishga bilan. Bu молодец. Da, mashina yomon uchiribdi lekin. Grenade. He finds three. Beanie from O'ta IQ bilan nok bergan lekin. Virtus Pro will get three right off the bat as Uchta New kill. Happy is in shambles. What a surprise! To'rtinchichi. E bo'ldi ekan. Unutma, unutama inşallah. Unutursan kahrolurum, dilerim öyle olmaz. Mana yozib qo'ygan. Jigar ikkalamiz mazza qilib rang ko'targan paytlarni sog'indim. Itak, sizlarni ham oldin PUBG o'ynagan, i o'ynamay qo'ygan do'stinglar bo'lsa, prям esligiga tushgan bo'lsa, kommentariyaga yozib ketinglar o'sha do'stinglarni. Chunki menimcha ko'pchilikda bo'lsa kerak. PUBG o'ynagan, lekin o'sha o'ynamay qo'ygan o'rtog'i. Hamda bunday qilishi mana jigar ikkalamiz qilib, nima ikkalamiz mazza qilib ko'targan paytlarda sog'indim. Ikkimiz Saqlash saqlaymiz bo'ldi. Ha, qora fon bo'lsa, вообще. Bo'ldi. Oq qora bo'lib ketadi montajda bu yoq. Короче, Da. xullas shunaqa. Bu 2 3 E, Ey xudo, nima Jor, qilgan? keyin nima qilyapti bu bola? Kilchatni qarang. Maktab bolasimi bu? 1175 metr kilchat. Yo'q, Sal hech o'xshamabdi, brat, hech o'xshamabdi. Kesishda ozgina xato qilibsiz montajda. Hatto Shu. yaxshi, нормальный. Yaxshi otibsiz, zo'r. Like. Bu videoga ответ qilibdi. 580. E. E. Juda qisqa bu. Bu video. 582 metrdan porlatib yuborgan. Lekin def bu, def. Слишком default. Men rekordim biladi 900 900 ga yaqinda. 900 qancha ham bo'lgan. 900 da. Portlatish oson, lekin вот aeroplanni nuk berib qo'yganda u boshqa tema edi. Shu Sal 100%. Mana unlike Default. Default. Hali oldinda deb umid qilamiz. Legendarniy videolar. Hali oldinda. يا نهار ابيض ده لحق جابني ازاي ده؟ O o'xshashibdi mana u. Montajmi? Yo'q, montaj emas. Montaj emas bu. Ikkinchi otganda tegib qolgan. Короче, bu Uy, bila. Telefonda ham, iPadda ham o'ynamagan, emulyatorda o'ynagan. Emulyator mana shunaqa yaltirab ketadi prям videolar. Qarang, качество si ham boshqacha. PUBG Da качество si. Bildim. Tepada o'tiribdiki, братан, mana bunaqa qilib. Arabmi, nima bu? Kim bu? Qaysi streamer? Taniganlar bo'lsa yozib qo'yinglar kommentga. Lekin yaxshi Legendarniy o'tibdi. Gapi bordir bu bolani. Да. Qanaqa gapi bilan mashhur bo'lib ketgandi bu bola. Esimdan chiqib qoldi gap. Lexin Kok degan muzikaga ketdi adashmasam. Esimda mani. Bir marta Yo, har bitta ko'rganman. otganga nimadir gapirardi bu. Ya umri. Ya umri. Vo, mana bular. Да, xuddi o'shada. Endi hozir shu aytgan joyingizni cheat qilib qo'yingda, odamlar o'zi topsin. Да. Lekin SMC topdi. Sizlar yozinglar nima deyishini. Давайте. Abi bot var. Marked a Şurada. location. Geldim. Abi botu vur hemen acil bir şekilde arabaya alıp Tushungan cam deyman almamız lazım. narsasini. Evin arkasına geçti abi. Aynen. Tamam, geldim ya. Kelyapti. Ben Valla bir araba botları var ya. alıp Nasıl cover alıyorlar ya? Ölmez bu. Voy. Voy jala. Yomon olam qilsa kerak. Ama uyushtirilmagan bo'lsa, lekin вообще shokka tushib qoladi, брат. Baqiryapti lekin. Bo'lganmi sizda ham botga o'xshab allab chaqirganda bot? Taq etib o'tirgan. O'zim shunaqa qilganman, lekin meni hali birov qilmagan unaqa. O'zim ko'p qilganman. Kibr. Qilgan, просто ana kibr yo'qotdi u javob. Kibr nima aloqasi bor kibrni rostdan qilmaganman To'g'ri, unaqa men. siz ham aldangandirsiz, kimdir aldagandir sizni ham. Yo'q, bo'lmagan unaqasi. Bo'lmagan umuman. Umuman bo'lmagan. Kommentdagilar Faqat men qilganman. Bolalar aytoringlar, mana streamni shuncha ko'rgansizlar. Bir marta o'zi ham aldaganmi javob mana shu? Kimdir nimadir qilib. Bo'lsa aytoringlar. Ya nimadir qilib. Kibr yo'qotdi bu javob, kibr Chaqirolmagan. Лох qila olmagan. Kommentda siz aytishadi. Mayli, keyingi videoga o'tamiz. Mağrur bir kere de gül ya ellerimi doldur. Ultimate Real. Ultimate Real. Bir Ya, Да, faqat sakra-sakra uraveribdiki, братан. Yo, buni противник lari ham ko'rgan bo'lsangiz, uncha kuchli emas ekan. Faqat kiberyapti. Ha, 100%. Men uni dushmanlarini o'rnida bo'lganimda hayishga otib, anu o'tni bir qiynab, nimadir положение ga solardim uni o'rnida bo'lganimda. Bo'ladi, братан. Zo'r. Xullas, videomiz shulargacha ekan. Agar sizlarda ham mana shunaqa reaksiya qilishga arziydigan videolar bo'lsa, Telegram kanaliga kirib, o'sha postlarni tagida qoldirsanglar bo'ladi. Yoki личка m ham qo'yib qo'yganman, bemalol tashlasanglar bo'ladi. Mana shu личка m qo'yib qo'yganman, mana shu ekran chiqib turibdi. O'sha личка larga jo'natsanglar, может keyingi videoda o'shanga reaksiya qilamiz. И yozib qo'yinglar, javob keyingi videoga ham chiqsin. Chiqmayman, chiqmayman, shuni yozinglar rostdan. Part 2 bo'lsa chiqaveramiz. Part Gaz 2ni desanglarga, jo'q chiqdi deb yozinglar. Part 2ni kutsanglar, qiziq bo'lsa video albatta yozib ketinglar. Xayrlashamiz. Bo'pti, javob. Endi kerak emassiz, пошёл sizga. Ya'ni SMC katta deb yozilar ekan meniki. Qilanish chiqib turib dinni haq deyapti. Yo'q, qol bo'ldi, kerak emas. Foydalanib olib. Mayli, chilparchin yurak. Xullas. Javob bilan bo'ldi, kerak emas aka. Aktivni bo'ldi, nima qilamiz endi, to'g'rimi? Запись da bo'ldi.